2020-yilning 30-mart kuni soat 6:00 dan boshlab mamlakatimizdagi avtotransport vositalarining yo'llardagi harakatlari to'xtatiladi. Koronavirus infeksiyasi tarqalishining oldini olish maqsadida aynan mana shunday tartib joriy etildi. Faqatgina maxsus ruxsatnomaga ega bo'lgan avtotransport vositalarigina yo'llarda harakatlanadi. Bugun ertalabdan Davlat xizmatlari agentligining barcha markazlari dezinfeksiya qilingandan so'ng ish boshladi. Avtotransport vositalari harakatlanishiga maxsus ruxsatnoma rasmiylashtirishning vaqtinchalik tartibiga asosan oziq-ovqat mahsulotlari, dori vositalari va tibbiy buyumlar savdosi bilan shug'ullanadigan tashkilotlarning xizmat avtotransport vositalari shuningdek, mazkur tashkilotlarda doimiy mehnat faoliyatini amalga oshirayotgan xodimlarning shaxsiy avtotransport vositalariga maxsus ruxsatnomalar berila boshlandi. Faoliyatimiz farmatsevtika sohasi bo'yicha Davlat xizmatlari markaziga shu kerakli hujjatlar taqdim etyapmiz. Litsenziyamiz bor, pasport kopiya, guvohnoma, prikaz i rishina. Avtotransportimizni haydashga ruxsatnoma qilib beryapti. Hech qanaqa to'lovlari yo'q. Karantin holatlariga to'liq rioya qilgan holda kirishda qo'llarni dezinfeksiya qildirib, har bir odamning oraliq masofasi 2 metrdan 3 metrgacha saqlangan holda tartibga rioya qilingan. Shuningdek, Davlat xizmatlari markazlarida sanitariya va gigiyena mahsulotlarini ishlab chiqaruvchi va chakana savdo, dorixona faoliyati bilan shug'ullanuvchi yuridik va jismoniy shaxslarning avtotransport vositalariga, Toshkent viloyatining Yuqori Chirchiq va Zangiota tumanlarida, Toshkent shahrining Olmazor, Chilonzor va Yashnobod tumanlarida barpo etilayotgan shifoxona hamda xiyobonlar qurilishiga jalb etilgan yuridik shaxslar va yakka tartibdagi tadbirkorlarga tegishli avtotransport vositalariga maxsus ruxsatnomalar berilmoqda. Koronavirus infeksiyasining tarqalib ketishini oldini olish maqsadida hukumatimiz tomonidan belgilangan tartibga asosan 30-mart soat 6:00 dan boshlab maxsus ruxsatnomaga ega bo'lgan transport vositalari yo'llarda harakatlanish boshlaydi. Boshqa transport vositalari yo'llarda harakatlanishi mumkin emas. Maxsus ruxsatnomaga ega bo'lgan transport vositalarini harakatlanishi yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan nazorat qilib boriladi. Bunda respublikamizdagi barcha yo'l patrul xizmati inspektorlarining qo'llaridagi smart telefonlariga maxsus dastur o'rnatilgan. Yo'l patrul xizmati inspektori transport vositasini to'xtatgan vaqtida haydovchi qo'lidagi maxsus ruxsatnomani yo'l patrul xizmati inspektoriga berishga majbur. Yo'l patrul xizmati inspektori o'sha maxsus ruxsatnomani olgandan so'ng qo'lidagi smart telefoniga maxsus ruxsatnomadagi QR kodni skaner qiladi va maxsus bazadan ushbu maxsus ruxsatnoma chiqib kelgan taqdirda bu maxsus ruxsatnomalar haqiqiy hisoblanadi. Davlat xizmatlari markazlari tomonidan avtotransport vositalari uchun berilayotgan maxsus ruxsatnomalar 2020-yilning 30-mart kuni soat 6:00 dan 20-aprel soat 00:01 ga qadar amal qiladi.